Assalomu alaykum. Shukronalik va poklanish onlayn kursini qatnashchisi. Xabaringiz bor, kechirish bo'yicha bir nechta mashqlar qilib ko'rdik. Hammada har xil natijalar, kechirmalar kuzatildi. Ko'pchilik uchun bu juda qiyin jarayon hisoblanadi va shunday bo'lishi tabiiy. Galdagi mashqni tushuntirishdan oldin aynidan siz his qilayotgan kechirmalar haqida ozgincha tushuncha bermoqchiman. Agar hayotingizda qandaydir muammo bo'lsa, bilingki siz kimnidir kechirmagansiz. Bu ota-onangiz, yaqinlaringiz, atrofingizdagi insonlar, o'zingiz, taqdiringiz, o'tmishingiz, Xudo bo'lishi mumkin. Ya'ni ichingizda nimagadir nisbatan norozilik bor. Men kechirmayman degani men rozi emasman deganidir. Ya'ni adolatsizlik bo'lgan, bunday bo'lishi kerak emas edi, bu noto'g'ri bo'ldi va men bunga rozi emasman demoqchi bo'lgansiz. Shuning uchun agar ichingizda alamzadalik bo'lsa, bilingki, bu Xudoga nisbatan norozilikdir. Har qanday muammoni hal etishning eng oson, qulay yo'li bu kechirish. Eng qiyini ham kechirish. Nima uchun? Chunki ichimizdagi har qanday hissiyot, ayniqsa alam, bizga kuch beradi. Ko'p narsalarga alamimizdan erishganmiz. Ya'ni bizda alamdan qandaydir manfaat bor. Alamzadalik aslida juda katta yoqilg'i benzin hisoblanadi. Buni anglamasak ham u qandaydir xatti-harakatlarni amalga oshirishimizga turtki bo'ladi. Lekin bu sifatsiz benzin. Xuddiki avtomobilingizga uzoq vaqt sifatsiz benzin qo'ysangiz, ichki ehtiyot qismlari ishdan chiqa boshlaganidek, alamzadalik insonning ichidagi hayotiy muhim a'zolarini, hattoki o'ylayotgan fikrlari hammasiga ta'sir ko'rsatadi va insonni ichidan zaharlay boshlaydi. Albatta bu atrofdagilarga ham ta'sir etmay qolmaydi. Chunki inson zahardan qutulish uchun uni boshqalarga ham tarqatadi. Natijada bitta inson o'rniga 2 yoki undan ortiq odamlar baxtsiz bo'lishi mumkin. Shuning uchun birinchi o'rinda tan oling. Ha, men xafaman. Ha, menga xafa bo'lish mumkin edi. Menga shunday bo'lish mumkin edi. Men o'zim shu alamni yaratganman. Har qanday narsani ustida ishlamoqchi yoki undan ozod bo'lishni istasangiz, birinchi navbatda uni borligini tan oling. Ha, men xafaman. Ha, meni xafa bo'lishga haqqim bor edi. Men tushunmaganman, anglamaganman. O'sha vaziyatda men o'zimni qiynaganman. Fahmlaganingizdek, birinchi qadam alamzadalik, kechira olmaslikni yoki kimdandir xafa bo'lganingizni tan olish bo'ladi. Ikkinchi qadam, mana shu alam sizga nima berganini tushunib yetishdan iborat. Misol uchun, men onamdan xafa bo'ldim va bu menga nima berdi? Aynan xafa bo'lganim uchun boshqacha hayotda yashashga harakat qildim. Aynan xafa bo'lganim uchun men hayotda ehtiyotkor bo'ldim. Aynan xafa bo'lganim uchun men boshqacha insonni tanlashga harakat qildim. O'ylab ko'ring, alam sizga nima berdi? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Qayta-qayta o'zingizga savol bering. Shunda alamzadalik haqiqatdan ham sizga nimadir berganini tushunasiz. Aslida siz undan foydalangansiz. Shuning uchun ham hamma kechirishdan qo'rqadi. Kechirishni xohlamaydi. Agar men kechirsam, kuchsiz bo'lib qolaman. Bordi-yu kechirsam, yana o'tmishga qaytib qolaman. Agar kechirsam, xatoimni qayta takrorlashim mumkin, deb o'ylashadi. Shu bois ko'pchilik alamni qo'yib yuborishni istamaydi. Deylik, agar qiz bola otasidan xafa bo'lsa, nima deb o'ylaysiz? U otaga bo'lgan alamini kimdan oladi? Shubhasiz turmush o'rtog'idan. Chunki u otasiga alamini qaytara olmaydi. Undan alamini olishni ham iloji yo'q.
ichiga yutgani, mana shu narsani o'zida ko'tarib yurgani alamini turmush o'rtog'idan ola boshlaydi. Bilingki, agar turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lmasa, demak otangizni kechirmagansiz. Bunday vaziyatda yaqin insoningizni yaxshi ko'ra olmaysiz. Otadan qolgan alamzadalikni ayol kishi hamma erkaklardan chiqarishga harakat qiladi. U barchasida otasidagi xislatlarni ko'radi. Ulardan nafratlanadi. Qanchalik og'ir bo'lmasin, alamzadalik sizni yaqin do'stingizga aylangan. U sizga kuch beradi. Uni yordamida ko'p narsalarga erishgansiz. Agar u bo'lmaganda, siz bugungi darajaga yetmagan bo'lardingiz. Shuning uchun unga minnatdorlik bildiring va u bilan xayrlashing. Alamzadaliksiz ham o'ylayotgan narsalaringizga erishishingiz mumkin. Buni boshqa yo'llari ham bor. Demak, birinchi qadam xafalikni tan olasiz. Ikkinchi qadam undan qanday foydalanganingizni tushunib yetasiz. Uchinchi qadam u bilan xayrlashasiz. Undan voz kechasiz. Shundagina hayotingizda katta o'zgarishlar bo'ladi. Quyidagi amaliyot shundan iboratki, o'zingizga savol bering. Agar men kimnidir, turmush o'rtog'ingizni yoki otangizni kimdan xafa bo'lsangiz, o'sha insonni kechirsam, nima yomon narsa bo'lishi mumkin? Yoki nima ko'nglingizni g'ash qiladi? G'alati savol. Chunki kechirsam faqatgina yaxshi bo'ladi deb o'ylaysiz. Lekin savolga to'g'ri javob berishingiz kerak. Nima yomon narsa bo'lishi mumkin? Yoki nima ko'nglingizni g'ash qiladi? Kamida 10 ta 15 ta javob toping. Bu aynan kechirmasligingiz sabablari, ya'ni manfaat. Javoblarni daftarga yozib qo'ying. Va undan keyingina ularni o'zgartirishingiz mumkin. Misol uchun, agar men bittada mana shu insonni kechirib yuborsam, men bee'tiborsiz bo'lib qolaman deb o'ylashim mumkin edi. Lekin faqat men shunday o'ylaganman. Bu faqat meni tushuncham edi. Faqat meniki. Menga bu tushunchadan foydalanish mumkin edi. Lekin u faqat meniki edi. Mana shu matnga o'z manfaatingizni joylang va ko'zlaringiz yumgan holda ovozingizni chiqarib 10-15 marta takrorlang. Toki bu tushuncha sizga tegishli emasligini his qilmaguningizcha. Hozirgi misolda manfaat, agar men kechirsam, men bee'tiborsiz bo'lib qolaman. Alam orqali, kechirmaslik orqali e'tiborga ega bo'lish aynan bu manfaat. Siz 10 ta yoki 15 ta topgan manfaatlaringizni har bittasini alohida mana shu matnga joylab, har bittasini ustida 10-15 marta takrorlab ishlashingiz kerak bo'ladi. Esingizda tuting. Alamzadalik, xafa bo'lish, kechira olmaslik bu hammasi kibrdandir. Kechirish bo'yicha yana bir ajoyib amaliyot bor. Ertaga ertalab joynamoz ustida sizni xafa qilgan insonni haqqiga duo qiling. Xudodan unga baxt va xotirjamlik so'rang. Nima bo'lganda ham shu inson sizga ustozlik qilgan va sizni yaxshiroq bo'lishingizga turtki bo'lgan. Qalbingiz yorishsa, yengil bo'lsangizgina bu amaliyot to'g'ri bajarilgan bo'ladi.